اسلام یلدوزی کنالی دنیاگه مکمل نگاه alohida saniyman keliniga zulm o'tkazayotgan nechiga kirgan bo'lsinglar qaynatalar mayda shikoyat to'lib ketdi sandaq ahmoqlarda deb qaynog'alar akasini ukasini xotiniga zulm o'tkazayotgan urayotgan uydan haydayotgan eringni o'rniga men seni talag'ingni berdim deyotganlar ey o'ylab qadamingni bos xotinini kasal qilib qo'yib qaramayotgan xotini tug'uruqxonada bo'lib turib xabar olmayotgan tug'gandan keyin ham xabar olmayotgan dorisiga ochiqlarcha surbetlarcha mani pulim yo'q sharoitim yo'q deb xotinini bolasini davolatmayotganlar sen do'ppi emas ro'mol o'rasan ana senga qo'pol gap oyatga unamadingmi hadisga unamadingmi endi shu senga o'shnan gap islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh bir olim kelib aytgan ekan mani bugundan boshlab dalilim 5 ta degan ekan olim aytgan bu gap olim sheriklari to'xtang bizda dalil 4 ta bo'lardi qur'on hadis qiyos ijmo bu degani ulamolarni gaplari oyat hadisni nimagadir qiyos qilib olish va qur'on hadisdan hukm olardik siz nimaga endi 5 ta deyapsiz desa aytgan ekanlar qur'onga unamasa hadisga unamasa ulamolarni fatvosiga unamasa qiyosga unamasa mani 5-chi dalilim kovushim degan ekan mana mani dalilim degan ekan endi buni yonida yana bitta narsa bor hatto qonun bilan ham belgilab qo'yilgan go'dak bolalarni qarovi tarbiyasi ota onani zimmasida deb qo'yib qo'ygan qarigan ota onani qarash bolalarni zimmasida deb qonunda ham konstitutsiyada ham belgilab qo'yilgan endi qonunga unamasang qur'onga unamasang hadisga unamasang ulamolar fatvosiga unamasang bunga kovushda iloji yo'q.